Assalomu alaykum. Mana Novvoy akalar, mana bunaqa jullar qo'shyapmiz. Mana junni o'ziga qilyapmiz hozir. Faol qo'shilgan yo'q ekan. Anaqa hech kim jundan Qashqadaryoda olib kelinadi. Mana shu jamoat yo'ladi. Mana shular obod olib boriladi akalar. Mana tandirlarimiz Abdumalik tandirlari nomer 93 825 har doimgidek. Bizni yaqin uzoqdan kuzatib turgan obunachilarimiz mana. Tandirlarimiz akalar. Mana bunaqa peshlarimizni ochib qo'yganmiz kecha. Xolos yetilib qolsa ko'taramiz. Mana shu tandirlarimiz akalar mana. Mayda tandirimiz, somsa tandirimiz, yer tandirlarimiz bor. Go'sht tandirlarimiz, yerda ham yer tandir. Hamma aytgan razmerlarida bor akalar mana. Telefon qo'yaverasizlar. Abdumalik tandirlari mana. Hamma razmerdan. Mana shu patirga mana shu akalar. Toshkentga chiqariladigan tandirlarimiz. Qoraqalpog'istonga 12 ta zakaz olib qo'yganmiz. Xudo xolasa olib borib quriladi. O'shani videolarini ham sizlarga tashlayman. Samarqandga ham zakaz olib qo'yganmiz 10 ta, xudo xolasa. Tandirlarimiz akalar. Qoraqalpoqqa 12 ta zakaz olib qo'yganmiz. Xudo xolasa videolarini sizlarga tashlayman. Non chiqay turganiga to'g'ri hamma yo'g'ida tashiladi xudo xolasa. Samarqandga zakazlarimiz. Mana shu tandirlarimiz mana. Bugun bitti mana ichlari tekis. Jundi o'ziga bo'lyapti xudo xolasa hamma tandirlarimiz. Shuning uchun hamma maqtayapti. Abdumalik Abdumalik deyishi maqtashim gruppada ham ko'ryapsizlar xudo xolasa mana. Birov yomonlagan yo'q. Tandirimiz yomon chiqsa ham olib borib kerak bo'lsa qurbon berilyapti. U videolarni ham tashilyapti. Tandir jo'natib yuborgan videolarni ham tashlaganman. Abdumalik tandirlari xudo xolasa mana shular akalar mana. Telefon qo'yasizlar, zo'r bizda. Abdumalik tandirlari bor. Nomerlarimiz 93 825.